barchamiz juda yaxshi bilamizki sonlar nafaqat matematikada balki boshqa aniq fanlarda ham juda ko'p marotaba ishlatilinadi kimyo biologiya fizika va shunga o'xshash fanlarni sonlarsiz tasavvur qilish qiyin va mana shu aniq fanlarda biz juda katta sonlar ustida yoki ki juda kichkina bo'lgan sonlar ustida ishlashimiz mumkin keling mana bu yerga yozib qo'yaman demak biz siz bilan aniq fanlarda juda katta sonlar ustida ishlashimiz mumkin ekan deylik biz siz bilan odam tanasida qancha atom borligini aniqlamoqchimiz odam tanasidagi atomlar soni juda katta son bo'ladi yoki biz siz bilan odam tanasida qancha hujayra borligini aniqlamoqchimiz bu ham juda katta son bo'ladi agar siz yer shari og'irligi necha kilogrammga teng ekanligini bilmoqchi bo'lsangiz bu son ham juda katta son bo'ladi yoki biz siz bilan juda kichkina sonlarni ko'rib chiqishimiz mumkin deylik elektron og'irligi qanchaga teng degan savolni bersak bu juda kichik son bo'ladi demak mana yozib qo'ydik ko'rib turibsiz har qanday aniq fanda juda katta sonlar va juda kichkina bo'lgan sonlardan foydalanilmoqda misol qiladigan bo'lsak kimyoda avogadro doimiysi degan son bor biz buni avogadro soni deb ham nomlaymiz ning nomini yozib qo'yaman va avogadro sonining eng qiziq tomoni shundaki bu juda katta son hisoblanadi hozir o'zingiz ko'rib olasiz demak bu bizda de avogadro soni demak yozib olamiz avogadro soni va avogadro sonini yozib oladigan bo'lsak bu bizda olti nol ikki ikki va mana shuni davomidan yigirmata nol bo'ladi keling yigirmata nolni yozib chiqamiz bir ikki uch to'rt besh olti yetti sakkiz to'qqiz o'n o'n bir o'n ikki o'n uch o'n to'rt o'n besh o'n olti o'n yetti o'n sakkiz o'n to'qqiz yigirma ko'rib turibsiz biz siz bilan sonni yozib oldik va bu son o'qishga juda ham qiyinlik qiladi ko'rib turibsiz juda katta son agar mana bu yerlarga nuqta qo'yib olib sonni ajratib chiqadigan bo'lsam ham bu sonni o'qish osonlashmaydi ko'rib turibsiz juda katta bo'lgan bir son va kim biladi deysiz balki men bu sonni yozayotganimda bitta nolini tushirib qoldirgandirman balki bittaga nolni ko'paytirib yozib qo'ygandirman biz buni bilmaymiz va agar siz biror bir maqola chop qilmoqchi bo'lsangiz yoki biror bir darsda avogadro sonini ishlatmoqchi bo'lsangiz sizda muammolar kelib chiqishi mumkin chunki mana shunday uzun sonni yozish albatta muammolarni keltirib chiqaradi shu sababdan sizda savol paydo bo'lishi mumkin mana shunga o'xshagan sonlarni yozishning yaxshiroq usuli bormi ha albatta bor va bugun biz siz bilan mana shunday katta va kichkina bo'lgan sonlarni yozishning yaxshiroq va osonroq usulini ko'rib chiqamiz demak yozib qo'yaman yaxshiroq usuli va matematikada biz siz bilan bu usulni sonning standart shakli deb nomlaymiz keling nomini yozib qo'yaman demak bu bizda de sonning standart shakli sonning standart shaklini yaxshi o'rganib olsangiz bu sizga keyinchalik juda kerak ki bo'ladi kimyo fanida ham fizika fanida ham matematikada ham sonning standart shaklidan juda ko'p marotaba foydalanasiz xo'sh sonning standart shakli o'zi nima buni tushunib olish uchun keling 10 ning darajalarini ko'rib chiqamiz 10 ning 0 darajasi siz bilasiz 1 ga teng bo'ladi 10 ning 1 darajasi esa 10 on ga teng 10 ning 2 darajasi bizda 10 ko'paytirilgan 10 bo'ladi va 10 ko'paytirilgan 10 100 ga teng o'nning uchinchi darajasi siz bilasiz o'n ko'paytirilgan o'n ko'paytirilgan o'nga teng bo'ladi va uchta o'nni bir biriga ko'paytirib yuborsak ko'paytrma mingga teng bo'ladi ko'rib turibsiz biz siz bilan o'nning bir qancha darajalarini yozib chiqdik endi mana bu darajaga e'tibor qiling daraja nolga teng bo'lganida ya'ni o'nning nolinchi darajasi bo'lganida birdan keyin nolta nol bor nol nol ya'ni umuman nol yo'q demak yozib qo'yamiz bu yerda nol yo'q endi ikkinchisiga e'tibor qiladigan bo'lsak bu bizda o'nning birinchi darajasi va birdan keyin bizda bir dona nol bor demak yozib oladigan bo'lsak bu yerda bitta nol bor endi o'nning ikkinchi darajasiga e'tibor qilamiz ikkinchi daraja va ko'rib turibsiz mana bu yerda ikkita nol bor demak ikkita nol daraja 2 bo'lganligi sababli 1 dan keyin ikkita nol kelmoqda endi 10 o'nning uchinchi darajasiga e'tibor qiladigan bo'lsak 10 o'nning uchinchi darajasida ham 1 dan keyin uchta nol kelmoqda demak buni ham yozib oladigan bo'lsak bu yerda uchta nol bor ko'rib turibsiz daraja nechaga teng bo'lsa birdan keyin shuncha marta nol kelmoqda va agar biz siz bilan o'nning yuzinchi darajasini oladigan bo'lsak nima bo'ladi keling shuni yozib olaman deylik o'nning yuzinchi darajasi va siz o'zingiz o'ylab ko'rgan bo'lsangiz mana shu son bir bilan boshlanadi va birdan keyin yuzta nol bo'ladi son taxminan mana bunday ko'rinishga ega bo'ladi demak bu sonni biz bir bilan boshlaymiz demak bir va birdan keyin ko'rib turibsiz daraja yuzga teng bo'lganligi sababli mana bu yerda yuzta nol bo'ladi men yuzta nolni barchasini yozmayman demak bu yerdagi nollar soni yuztaga teng bo'ladi va matematikada mana shu sonning nomi bor ya'ni o'nning yuzinchi darajasini biz siz bilan google deb nomlaymiz keling nomini yozib qo'yaman demak mana bu o'nning yuzinchi darajasi bizda de google deb nomlanar ekan va ko'rib turgan bo'lsangiz google nomi googlega o'xshab ketadi va agar siz to'qsoninchi yillar boshida de google deganingizda odamlar hozirgi kundagi internetdagi googleni emas balki mana anshu o'nning 10 yuzinchi darajasini tushunishar edi lekin ko'rib turibsiz o'nning 10 yuzinchi darajasi matematikada google deb nomlanar ekan va mana shu google juda katta son hisoblanadi ya'ni koinotdagi atomlar sonini oladigan bo'lsak mana shu google soni koinotdagi atomlar sonidan ham kattaroq bo'ladi demak bu son eng katta sonlardan biri hisoblanar ekan siz bugungi kunda sevib ishlatadigan google aslida google so'zidan kelib chiqqan nima uchun google asoschilari uni google deb nomlashga qaror qilishganlarini bilmaymiz lekin google so'zi google so'zi kelib chiqqan ekan va yodingizda tursin google juda katta son u o'nning yuzinchi darajasiga teng bo'ladi va agar biz siz bilan mana shu googleni yozib chiqadigan bo'lsak ekran to'lib ketadi chunki birdan keyin yuzta nolni yozib olishim kerak bo'ladi shu sababdan biz sonning standart shaklini ishlatamiz hamda mana shu google sonini o'nning yuzinchi darajasi tarzida yozib olishimiz mumkin ko'rib turibsiz biz o'nning darajasiga qarab birdan keyin shuncha marta nollarni yozib chiqar ekanmiz endi mana bu avogadro sonini ham standart shaklda yozib oladigan bo'lsak u qanday ko'rinishga ega bo'ladi birinchi bo'lib keling mana shu sonni 1 bilan boshlanadigan son deb tasavvur qilamiz hamda uni 10 ning darajasi shaklida yozib ko'ramiz demak birinchi bo'lib bu yerda nechta raqam borligini sanab olishimiz kerak demak 6 dan keyin nechta raqam borligini sanab olamiz 1 ikki uch va yodingizda bo'lsa bu yerda yigirmata nol bor edi demak oltidan keyin umumiy yigirma uchta raqam bor ekan va biz buni o'nning darajasi shaklida yozib oladigan bo'lsak bu bizda o'nning yigirma uchinchi darajasiga teng bo'ladi bu degani biz birdan keyin 23 ta 0 ni yozib olamiz chunki daraja 23 ga teng yozib oladigan bo'lsak bu bizda 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 hamda 23 ga teng bo'ladi ko'rib turibsiz biz 10 ning 23 darajasini son shaklida yozib oldik demak birdan keyin 23 uchta 0 bor endi biz mana bu olti nol ikki ikki va undan keyin yigirmata nol kelgan sonni boshqacharoq qilib yozib olishimiz mumkinmi ha albatta agar biz siz bilan oltini o'nning yigirma uchinchi darajasiga ko'paytirsak mana bu sonning bir qismi kelib chiqadi keling buni yozib oladigan bo'lsam bu bizda olti ko'paytirilgan o'nning yigirma uchinchi darajasi bo'ladi hamda bu bizda olti ya'ni birinchi raqam oltiga teng va oltidan keyin yigirma uchta nol bo'ladi demak mana bu yerdagi nollar soni yigirma uchga teng bo'ladi men yana yigirma uchta nolni yozib chiqish niyatim yo'q demak mana bu yerga yozib qo'yamiz bu yerda yigirma uchta nol bor ekan ko'rib turibsiz biz mana bunday oltidan keyin yigirma uchta nol kelgan sonni olti ko'paytirilgan o'nning yigirma uchinchi darajasi qilib yozib olishimiz mumkin bo'ladi lekin biz hali ham Avogadro sonini standart shaklda yozib olganimiz yo'q biz shunchaki mana shu sonni 6 bilan boshlandi ya'ni barcha sonlar 0 deb tasavvur qildik va uni mana bunday standart ko'rinishda yozib oldik endi agar biz bu Avogadro sonini ham standart shaklda yozib olmoqchi bo'lsak nima qilishimiz kerak bo'ladi o'nli kasrlardan foydalanish bizga anchagina yordam beradi e'tibor qiling biz siz bilan bu sonni olti butun nol tarzida yozib olamiz keling mana bu yerga yozib oladigan bo'lsam bu bizda olti butun nol va biz mana shu olti butun nol yigirma ikkini o'nning yigirma darajasiga ko'paytiramiz demak bu ko'paytirilgan o'nning yigirma uchinchi darajasi bo'ladi va agar siz olti butun nol yigirma ikkini o'nning yigirma uchinchi darajasiga ko'paytirib olsangiz mana shu son biz bu yerda yozib olgan mana bu songa teng bo'ladi bu sonni o'qish ham qiyin shu sababdan o'qimayapmiz demak mana shu uzun sonni biz siz bilan olti butun nol yigirma ikki ko'paytirilgan o'nning yigirma uchinchi darajasi de tarzida yozib olishimiz mumkin ekan va biz buni avogadro soni deb nomlaymiz keling yozib qo'yaman demak bu bizda de avogadro soni va e'tibor qiling mana bu oltidan keyin yigirma uchta raqam borligini o'nning yigirma uchinchi darajasi ko'rsatmoqda keling endi bir qancha misollarni birgalikda ishlab ko'ramiz shunda sonning standart shakli sizga yanada tushunarliroq bo'ladi endi keling birozgina pastroqqa tushamiz hamda bir qancha misollarni birgalikda ishlab ko'ramiz deylik bizga yetti ming uch yuz qirq besh soni berilgan bo'lsin yozib olamiz bu bizda yetti ming uch yuz qirq besh va biz yetti ming uch yuz qirq beshni standart shaklda yozishni o'rganib olmoqchimiz va shu o'rinda aytib o'tmoqchi edim nega mavzuni avogadro soni bilan boshladim chunki avogadro soni ko'rib turibsiz mana shunday uzun va o'qishga hamda yozishga qiyin bo'lgan son hisoblanadi va sonning standart shakli orqali biz mana shu sonni birozgina osonroq ko'rinishga keltirib olamiz va sizda savol paydo bo'lgan bo'lishi mumkin sonning standart shakli hech ham oson emas ekan chunki biz o'nning darajasiga ko'paytirmoqdamiz bu yerda o'nlik kasrlardan foydalanmoqdamiz degan xayollar sizga kelishi mumkin lekin e'tibor qiling agar sonning standart shakli bo'lmasa mana bunday uzun sonlarni yozish qiyinchiliklarni keltirib chiqaradi va mavzu davomida siz sonning standart shakli qanchalik oson ekanligini va u bizga qanchalik yordam berishini o'rganib olasiz endi keling yetti ming uch yuz qirq beshni standart shaklda yozishni o'rganib olamiz to'g'risini aytsam 7345 ni o'zi oson tarzda yozilgan ya'ni uni standart shaklga o'tkazishimiz shart emas lekin biz mana shu mavzu sizga tushunarliroq bo'lishi uchun sonni standart shaklga o'tkazamiz e'tibor qiling bu son bizda 7000 uch yuz qirq besh demak biz minglar xonasi bilan ishlamoqdamiz va siz bilasiz o'nning uchinchi darajasi mingga teng biz buni mana bu yerda ham yozib olgan edik demak yetti ming bo'lganligi sababli biz o'nning uchinchi darajasini olmoqdamiz boshqacharoq qilib aytadigan bo'lsak mana shu son xona birliklariga mos tushuvchi eng katta o'nning darajasi qaysi va bu yerga mos tushuvchi eng katta o'nning darajasi bu o'nning uchinchi darajasi bo'ladi ya'ni ming agar biz siz bilan o'nning to'rtinchi darajasini oladigan bo'lsak o'nning to'rtinchi darajasida birdan keyin ta raqam bor lekin mana bu bizga berilgan sonda yettidan keyin uchta raqam turibdi shu sababdan biz siz bilan o'nning uchinchi darajasini ishlatamiz ya'ni birinchi raqamdan keyin ko'rib turibsiz har ikkala tomonda uchtadan raqam bor endi shu sonni standart shaklda qanday qilib yozib olamiz biz buni o'nli kasr ko'rinishiga keltirib olamiz demak bu bizda yetti butun uch yuz qirq besh bo'ladi e'tibor qiling 7 ni 1000 ga ko'paytirsak 7000 bo'ladi endi o'nli kasr vergulidan keyin turgan sonlarga e'tibor qilamiz va barchasini birma bir ko'rib chiqamiz bu bizda 0.3 bo'ladi hamda 0.3 ni 1000 ga ko'paytirsak 300 kelib chiqadi 0.04 ni 1000 ga ko'paytirsak 40 kelib chiqadi va mana shu tarzda davom etib ketaveradi hozir sizga birozgina tushunarliroq bo'lmayotgan bo'lishi mumkin lekin hozir birgalikda ko'rib chiqamiz demak biz yetti butun uch yuz qirq beshni o'nning uchinchi darajasiga ko'paytiramiz va siz bilasiz 10 o'nning uchinchi darajasi 1000 bo'ladi endi keling nima sababdan yetti butun uch yuz qirq beshni o'nning uchinchi darajasiga ko'paytirayotganligimizni tushuntirish maqsadida shu sonlarni ustun shaklida ko'paytirib olamiz demak bu bizda yetti butun uch ko'paytirilgan 1000 Ming bo'ladi mingni mana bu tarzda yozib olsak anchagina oson bo'ladi nollarini mana bu yerga yozib qo'yamiz 1 kara 5 5, 1 karra 4 4, 1 karra 3 3 va 1 kara 7 7 bo'ladi hamda ko'rib turibsiz o'nli kasr vergulidan keyin 3 ta raqam bor biz ham bu yerda uchta raqamni qoldirib o'nli kasr vergulini qo'yib olamiz hamda vergul mana bu yerda joylashgan bo'ladi demak yetti butun uch yuz qirq beshni mingga ko'paytiradigan bo'lsak yetti ming uch yuz qirq besh kelib chiqar ekan siz buni qo'lingizga qog'oz va qalam olib yoki kalkulyator yordamida o'zingiz hisoblab ko'rishingiz mumkin ko'rib turibsiz biz siz bilan yetti ming uch yuz qirq beshni standart shaklda yozib oldik va u bizda yetti butun uch yuz qirq besh ko'paytirilgan o'nning uchinchi darajasi bo'lar ekan keling endi mavzu yanada tushunarliroq bo'lishi uchun 6 sonini standart shaklda yozishni ko'rib chiqamiz to'g'risini aytaman 6 sonini o'zi oson son ya'ni biz 6 ni standart shaklda yozishimiz shart emas lekin mavzu sizga tushunarliroq bo'lishi uchun men 6 sonini ham standart shaklda yozib ko'rsatmoqchiman endi e'tibor qiling 6 soniga mos tushadigan ya'ni 6 sonining xona birliklariga mos tushadigan 10 ning eng katta darajasi nechi ko'rib turibsiz 10 ning 0 darajasi 1 ga teng bo'lar ekan demak 6 ga mos tushuvchi 10 ning eng katta darajasi bu 10 ning 0 darajasi bo'ladi ya'ni birlar xonasi demak yozib olamiz bu bizda 10 ning 0 darajasi ya'ni 1 bir, va 1 ni qaysi songa ko'paytirsak 6 kelib chiqadi siz bilasiz birni oltiga ko'paytirsak olti kelib chiqadi ko'rib turibsiz biz siz bilan olti sonini standart shaklda yozib oldik ning 0 darajasi 1 ga teng va oltikara 1 bizda 6 bo'ladi bundan kelib chiqadiki biz har qanday sonni standart shaklda yozishimiz mumkin ekan endi mavzu boshida aytib o'tgan edim biz standart shaklda yozish uchun juda kichik gine, gen, amas, nol buton, nol, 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 va juda katta sonlardan foydalanar edik keling endi birozgina kichkinaroq bo'lgan sonni olamiz deylik bizga nol soni berilgan bo'lsin va mana shu sonni biz standart shaklda yozib olmoqchimiz birinchi bo'lib 10 o'nning darajalarigayana murojaat qilamiz demak 10 ning 0 darajasi 1 ga teng bo'lar edi endi minus darajalarga o'tamiz ya'ni o'nning minus 1 darajasi bizda 1 taqsim 10 ning 1 darajasi bo'ladi 10 ning 1 darajasi 10 ga teng demak bu bizda 1 taqsim 10 va biz 1 taqsim o'nni nol butun bir tarzida yozib olishimiz mumkin birozgina pastroqqa tushib olamiz endi o'nning minus 2 darajasini olamiz demak o'nning minus ikkinchi darajasi bu bizda 1 taqsim o'nning ikkinchi darajasi bo'ladi nima sababdan bunday bo'lishini biz avvalgi darsimiz orqali ko'rib chiqqan edik ya'ni nima sababdan manfiy darajalar 1 taqsim ko'rinishida yozilishini avvalgi darsimiz orqali o'rganib olgan edik va buni yozib oladigan bo'lsak bu bizda 1 taqsim o'nning ikkinchi darajasi va 10 o'nning ikkinchi darajasi 1 taqsim yuz bo'ladi hamda biz bir taqsim yuzni nol butun nol bir tarzida yozib olamiz keling o'nni yana bir minus darajasini yozib olaman va shundan keyin mana bu yerda qanday qonuniyat borligi sizga tushunarliroq bo'ladi de. deylik o'nning minus 3 darajasi berilgan bo'lsin Siz bale, siz bu, biz buni bir taqsim o'nning uchinchi darajasi deb olamiz hamda siz bilasiz o'nning uchinchi darajasi mingga teng bu bizda bir taqsim ming bo'ladi va biz bir taqsim mingni nol butun nol nol bir tarzida yozib olishimiz mumkin ko'rib turibsiz biz siz bilan o'nning manfiy darajalarini yozib oldik endi e'tibor qarating mana bu yerdagi manfiy daraja o'nli kasr vergulidan keyin nechta raqam borligini ko'rsatmoqda ko'rib turibsiz daraja minus uchga teng va o'nli kasr vergulidan keyin nechta raqam borligi mana shu darajaga teng bu yerda bir ikki uchta raqam bor avvalgi holatda biz nollarni sanab olayotgan edik lekin bu yerda raqamlarni ham sanaymiz aniqroq qilib aytadigan bo'lsam o'nli kasr vergulidan keyin nechta raqam borligi o'nning manfiy darajasi orqali ko'rsatiladi demak bu yerda o'nli kasr vergulidan keyin ko'rib turibsiz ikkita raqam bor va bu o'nning minus ikkinchi darajasi o'nning minus birinchi darajasida esa o'nli kasr vergulidan keyin bitta dona raqam bor chunki daraja minus birga teng bundan kelib chiqadiki manfiy darajalar o'nli kasr vergulidan keyin nechta raqam borligini ko'rsatmoqda endi bizga berilgan sonni ham biz siz bilan mana shu shaklda yozib olamiz lekin tasavvur qiling mana bu yerdagi 7 yetti ga teng bo'lsin chunki ko'rib turibsiz barcha holatlarda oxiri 1 bilan tugagan demak bu yerda o'nlik kasr vergulidan keyin nechta raqam borligini sanab olamiz 1 2 3 4 5 6 ta raqam bor ekan biz buni o'nning minus oltinchi darajasi deymiz chunki ko'rib turibsiz o'nlik kasr vergulidan keyin 6 ta raqam bor va agar alədəkən, bəlsək, bu, biz buni yozib oladigan bo'lsak bu bizda nol butun bir ikki uch to'rt besh va oxirgisi bir bo'ladi ko'rib turibsiz o'nli kasr vergulidan keyin oltita raqam kelmoqda chunki daraja o'nning minus oltinchi darajasi edi agar biz siz bilan mana shu hosil bo'lgan sonni yetti marta oladigan bo'lsak bizga berilgan son kelib chiqadi aniqroq qilib aytadigan bo'lsam mana shu sonni yettiga ko'paytirsak mana bu son kelib chiqar ekan endi keling yettiga ko'paytirib yozib olamiz demak bu bizda yetti kari bir yetti bo'ladi hamda qolganlari nol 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 hamda mana bu yerga o'nlik kasr vergulini yozamiz demak ko'rib turibsiz bizga berilgan sonni mana shu shaklda yozib oldik demak ko'rib turibsiz biz siz bilan mana shu sonni 7 ko'paytirilgan bu son shaklida yozib olishimiz mumkin ekan keling shu tarzda yozib olamiz demak 7 ko'paytirilgan mana bu son lekin bu son bizga berilgan sondan osonroq emas ya'ni xuddi shunga o'xshagan ikkita bir xil son turibdi va eng qiziqarli joyi shundaki biz siz bilan mana shu sonni osonroq shaklda 10 ning -6 darajasi qilib yozib olishimiz mumkin edi demak bu bizda yetti ko'paytirilgan o'nning minus oltinchi darajasi bo'lar ekan chunki o'nning minus oltinchi darajasi ya'ni mana bu o'nning minus oltinchi darajasi mana bu songa teng va agar biz mana shu sonni yettiga ko'paytirib oladigan bo'lsak bizga berilgan son hosil bo'ladi ko'rib turibsiz mana shunday katta bo'lgan sonni osonroq shaklda yozib olish mumkin endi bizga boshqa holat berilgan bo'lsachi ya'ni mana shu sonni davomidan deylik uch qo'shib qo'yishgan ya'ni bu bizda nol butun nol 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 yetmish uch bo'lsin buni qanday qilib yozib olgan bo'lardik keling yaxshisi shunga o'xshagan yana bir sonni olib birgalikda hisoblab ko'ramiz deylik bizga birozgina pastroqqa tushib olamiz deylik bizga nol butun nol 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 besh yuz o'n olti soni berilgan bo'lsin va biz siz bilan mana shu sonni standart shaklda yozib olmoqchimiz endi e'tibor qiling mana bu o'nli kasr vergulidan keyin kelgan eng birinchi nol bo'lmagan raqamni tanlab olamiz demak bu bizda besh va mana shu eng birinchi nol bo'lmagan raqamni hisobga olgan holatda shu son xona birliklari ichiga mos tushuvchi o'nning eng katta darajasini topib olamiz va o'nning eng katta darajasini topish uchun biz mana bu o'nli kasr vergulidan keyin eng birinchi nol bo'lmagan raqamgacha bo'lgan barcha raqamlarni sanab chiqamiz demak bu yerda 1, 2, 3, 4 hamda 5 ta raqam bor ekan demak bu bizda 10 ning 5 darajasi bo'ladi e'tibor qiling o'nli kasr vergulidan keyin eng birinchi nol bo'lmagan raqamni hisobga olgan holatda bu yerda beshta raqam bor shu sababdan biz o'nning minus beshinchi darajasi deb yozib oldik va mana bu qismini biz besh butun o'n olti ko'paytirilgan o'nning minus beshinchi darajasi deb yozib olishimiz mumkin bo'ladi endi mana shu misolni shu sonxona birliklariga mos tushuvchi eng katta o'nning darajasi demasdan oson tushuntiradigan bo'lsam qanday ko'rinishga ega bo'ladi keling boshqa bir sonni yozib olaman deylik bizga nol butun nol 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 keling yana bitta nolni yozamiz sakkiz bir to'qqiz ikki soni berilgan bo'lsin birinchidan bu sonni o'qish qiyin ikkinchidan bu sonni yozayotganimizda nollari qolib ketishi mumkin yoki nollarini ko'proq qilib yozib yuborishimiz mumkin shu sababdan sonning standart shakli bizga yordam beradi lekin bu sonni qanday qilib standart shaklga aylantirib olamiz endi yaxshilab e'tibor qiling qachonki bizga mana shunday o'nli kasr berilgan bo'lsa nima qilamiz o'nli kasr vergulidan keyin eng birinchi kelgan nol bo'lmagan raqamni olamiz demak bu bizda 8 va mana shu 8 ni yozib olib 8 dan keyin o'nli kasr vergulini qo'yamiz hamda 8 dan keyin kelgan barcha raqamlarni o'nli kasr vergulidan keyin yozib olamiz demak bu bizda 8.192 bo'ladi hamda buni ko'paytirilgan 10 ning darajasi deymiz va o'nning darajasiga nimani yozamiz e'tibor qiling mana bu o'nli kasr vergulidan keyin kelgan barcha nollarni hamda eng birinchi nol bo'lmagan raqamlarni olamiz hamda mana shu raqamlar sonini o'nning darajasi shaklida yozib qo'yamiz demak bu yerda bir ikki uch to'rt besh olti yetti sakkiz to'qqiz hamda o'nta raqam bor ekan demak bu bizda o'nning minus o'ninchi darajasi bo'ladi e'tibor qiling biz mana bu eng birinchi kelgan nol bo'lmagan raqamni yozib oldik undan keyin o'nlik kasr vergulini qo'yib mana bu yerdagi barcha sonlarni yozib oldik hamda ko'paytirilgan o'n qilib o'nning darajasiga mana bu o'nli kasr vergulidan keyin kelgan barcha nollarni hamda eng birinchi nol bo'lmagan raqamni oldik va ular sonini o'nning darajasi shaklida yozib oldik demak biz siz bilan mana shunday katta sonni bu tarzda yozib olishimiz mumkin bo'lar ekan endi keling yana bir qancha misollarni ishlab ko'ramiz ya'ni sonning standart shakli nima uchun foydali ekanligini birgalikda ko'rib chiqamiz deylik bizga ikkita son berilgan bo'lsin nol butun nol nol besh ko'paytirilgan nol butun nol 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 sakkiz to'g'risini aytadigan bo'lsam buni ko'paytirish qiyin emas ya'ni siz o'zingiz ko'paytirib olishingiz mumkin lekin agar biz standart shaklni ishlatadigan bo'lsak ko'paytirish anchagina osonlashadi demak keling har ikkala sonni standart shaklda yozib olamiz demak o'nli kasr vergulidan keyin kelgan eng birinchi nol bo'lmagan raqamni olamiz bu bizda 5, 5 ko'paytirilgan 10 ning darajasi bo'ladi endi biz 10 ning darajasiga mana bu o'nli kasr vergulidan keyin kelgan barcha nollarni hamda eng birinchi nol bo'lmagan raqamni olamiz va mana shu yerda nechta raqam borligini sanab olamiz bir ikki uch va mana shu raqamlar sonini o'nning manfiy darajasi shaklida yozib qo'yamiz bu bizda o'nning minus uchinchi darajasi bo'ladi demak biz nol butun nol nol beshni besh ko'paytirilgan o'nning minus uchinchi darajasi shaklida yozib olishimiz mumkin ekan endi mana bu nol butun nol nol ham shu tarzda yozib olamiz o'nli kasr vergulidan keyin eng birinchi turgan 0 bo'lmagan raqamni yozamiz ko'paytirish belgisini qo'yib 10 ni yozib olamiz endi 10 o'nni darajasini yozishimiz kerak mana bu o'nli kasr vergulidan keyin 8 ni hisobga olgan holatda nechta raqam borligini sanab chiqamiz 1, 2, 3, 4 va mana shu raqamlar sonini 10 ning manfiy darajasi shaklida yozib qo'yamiz demak bu bizda 8 ko'paytirilgan o'nning minus 4 darajasi bo'lar ekan endi mana shu ikkala sonni bir biriga ko'paytirib olishimiz kerak keling birozgina pastroqqa tushib olamiz demak bu bizda 5 ko'paytirilgan o'nning minus 3 darajasi ko'paytirilgan 8 ko'paytirilgan o'nning minus 4 darajasi bo'ldi siz ko'paytirishning xossasiga ko'ra bilasizki ko'paytuvchilarni o'rnini almashtirib qo'ysak ham ko'paytma o'zgarmaydi ya'ni biz mana kopayt bu ko'paytuvchilar joyini almashtirishimiz mumkin bu bizda 5 ko'paytirilgan 8 ko'paytirilgan o'nning minus 3 darajasi hamda ko'paytirilgan o'n ning minus to'rtinchi darajasi bo'ladi biz mana bu 5 ko'paytirilgan ni olamiz bu bizda 40, ya'ni siz bilasiz 5 ni 8 ga ko'paytirsak 40 ga. teng bo'ladi hamda davomini yozib olamiz bu bizda o'nning minus uchinchi darajasi ko'paytirilgan o'nning minus to'rtinchi darajasi endi e'tibor qiling agar siz darajalarni yaxshi bilsangiz agar asoslari bir xil bo'lsa darajalarni ko'paytirayotganda biz shunchaki darajalarni bir biriga qo'shib qo'yar edik ya'ni biz mana buni bu tarzda yozib olishimiz mumkin o'nning minus uchinchi darajasi qo'shilgan minus to'rt shaklida chunki darajalarning asoslari bir xil va bu bizda o'nning minus yettinchi darajasi bo'ladi demak yozib oladigan bo'lsak bu bizda qirq ko'paytirilgan o'nning minus yettinchi darajasi ko'rib turibsiz mana bu ikkita sonni bir biriga oddiy tarzda ko'paytirmasdan biz sonning standart shaklidan foydalandik va bu tarzda ko'paytirish anchagina osonroq bo'ladi ya'ni besh kara sakkiz qirq va o'nni darajalari bilan ishlash juda ham oson keling yana bitta misol ko'rib chiqamiz va shu bilan mavzuni yakunlaymiz demak birozgina pastroqqa tushib olamiz deylik biz avogadro sonini juda kichik bo'lgan bir songa ko'paytirmoqdamiz avogadro soni bizda olti butun nol yigirma ikki ko'paytirilgan o'nning yigirma uchinchi darajasi edi va biz siz bilan mana shu sonni deylik yetti butun yigirma 3 ko'paytirilgan o'nning minus 22 darajasiga ko'paytirmoqdamiz va agar biz buni o'nli kasr ko'rinishida yozib olmoqchi bo'lsak bu bizda 0 butun hamda dan keyin mana bu 7 ni hisobga olgan holatda bizda 22 ta raqam bo'lar edi va oxiriga 723 ni yozib qo'ygan bo'lar edik demak mana bu yerda umumiy 22 ta raqam bor bo'lar edi hamda mana shunday kichkina sonni juda katta bir songa ko'paytirmoqchimiz mana shu o'rinda sonning standart shakli bizga katta yordam beradi demak buni yozib oladigan bo'lsak bu bizda olti butun nol yigirma ikki ko'paytirilgan o'nning yigirma uchinchi darajasi ko'paytirilgan yetti butun yigirma uch ko'paytirilgan o'nning minus yigirma ikkinchi darajasi ko'paytirishning kopayt kopayt o'rin almashtirish xossasiga ko'ra ko'paytuvchilarning o'rnini almashtirsak ham ko'paytma o'zgarmaydi shu sababdan mana bu olti butun nol yigirma ikkini yetti butun yigirma uchga ko'paytirib olamiz hamda o'nning darajalarini alohida yozib olamiz demak bu bizda de o'nning yigirma uchinchi darajasi ko'paytirilgan o'nning minus yigirma ikkinchi darajasi bo'ladi ko'rib turibsiz asoslari bir xil shu sababdan biz darajalarni bir biriga qo'shib yuborishimiz mumkin yigirma uchga minus yigirma ikkini qo'shsak bu bizda bir bo'ladi demak mana bu yerda o'nning birinchi darajasi hosil bo'lar ekan bu qismi anchagina osonroq edi endi biz olti butun nol yigirma ikkini yetti butun yigirma uchga ko'paytirib olishimiz kerak demak keling shuni yozib qo'yaman olti butun nol yigirma ikki ko'paytirilgan yetti butun yigirma uch agar buni ustun shaklida ko'paytirib oladigan bo'lsak video dars cho'zilib ketadi siz qo'lingizga kalkulyator olib hisoblab ko'rishingiz mumkin xohlasangiz qog'oz va qalamda hisoblab ko'rishingiz ham mumkin bu bizda taxminan 6 karo yetti qirq bo'ladi va deylik taxminan qirq Ki, ya'ni biz shunchaki taxminiy hisoblamoqdamiz qirq ikki ko'paytirilgan o'nning birinchi darajasi bo'ladi va qirq ikkini o'nning birinchi darajasiga ya'ni o'nga ko'paytirsak to'rt yuz yigirma kelib chiqadi bu javob taxminiy siz olti butun nol yigirma ikkini yetti butun yigirma uchga ko'paytirib aniq javobni olishingiz mumkin demak ko'rib turibsiz biz siz bilan mana shunday katta va kichkina sonlarni bir biriga ko'paytirish orqali to'rt yuz yigirmani hosil qilib oldik agar sonning standart shakli bo'lmaganda bu misolni ishlashga soatlab vaqtimiz ketgan bo'lar edi ko'rib turibsiz sonning standart shakli juda foydali agar siz sonning standart shaklini yaxshi o'rganib oladigan bo'lsangiz juda katta sonlar ustida va juda kichkina sonlar ustida bemalol amallarni bajarishingiz mumkin bundan tashqari mana bunday uzun sonlarni yozib o'zingizni qiynab o'tirmaysiz umid qilamizki mavzu sizga tushunarli bo'ldi hamda siz sonning standart shakli nima ekanligini tushunib oldingiz keyingi darslarimizda de, biz bu mavzuga yanada chuqurroq to'xtalamiz